Guldon. Bir ajoyib shahzoda bor ekan. U uylanmoqchi bo'libdi. Ammo kimga uylanishni hali bilmas ekan. Hamma qizlar unga birday go'zal tuyulaveribdi. Shahzodaning uylanishi faqat uning o'zinigina bezovta qilmas ekan. Axir shahzoda uylangandan keyin uning qayliqi ham shohlikni boshqarishda sherik bo'ladi. Malika bo'lgandan so'ng hokimiyatni qo'lga oladi. Bir kuni shohlikning hamma o'lkalariga choparlar jo'natilibdi. Choparlar hozirda hukmronlik qilib turgan shoh bilan uning o'g'li merosxo'r shahzoda katta bazm uyushtirayaptilar deb xabar berishibdi. Shoh bazmda shahzodaga kelin tanlashga qaror qilibdi. Mamlakatda nimalar bo'layotganini, qanday ishlar boshlanganligini tasavvur qilib ko'ring. Savdo do'konchilaridan eng chiroyli va qimmatbaho matolar sotilib tamom bo'libdi. Butun shohlikdagi etikdo'zlar ertayu kech to'xtovsiz ishlashga majbur bo'lishibdi. Chunki etikdo'zlar atlasdan va kimxobdan chiroyli, bejirim shippaklar tikishlari berilgan buyurtmalarni bajarishlari lozim ekan. Qo'li gul to'quvchi ayollar boshlarini ko'tarmasdan ishlabdilar. Ular rumolchalar, yoqachalar, qizlar ko'ylaklari etaklariga to'r, qadama yenglar tayyorlashibdi. Nihoyat anchadan beri kutilgan kun kelibdi. Saroyning tantanalar zali bazmga taklif qilinganlar bilan to'lib toshibdi. Ular ajoyib voqealarni kutayotgan ekanlarda. Mehmonlar oldiga shahzoda chiqibdi. Bazm bekor qilinadi. G'amgin holda e'lon qilibdi. Hamma boshqa har qanday narsani kutishi mumkin edi-yu, ammo shu gapni emas. Nima bo'ldi ekan? Nimaga bekor qilindi ekan? Deb mehmonlar tushuna olmay hayron bo'libdilar. Shahzoda shunchalik xafa ekanki, biror so'z ayta olmabdi. Saroy amaldorlari kutilmagan bu voqeaga izoh berishibdi. Bazmning bekor qilinishiga ko'ngilsiz hodisa sabab bo'lgan ekan. Shahzoda tasodifan otasining sevimli guldonini sindirib qo'yibdi. Guldonni shohga xotini to'ylari bo'lgan kuni sovg'a qilgan ekan. Mehmonlar bu xabardan shahzodadan ko'proq qayg'uga botishibdi. Axir ular saroyga kelish uchun ancha pullarini sarf qilgan ekanlarda. Ovozlar shovqin suroni butun zalni bosib ketibdi. Shu lahzada mehmonlar oldiga shohning o'zi chiqib kelibdi. U yig'ilgan olomonga g'amgin nazar tashlabdi va shunday debdi: Hurmatli mehmonlar, sizlarni bayramsiz qoldirishim adolatdan bo'lmas edi. Shuning uchun e'lon qilaman. Agar kimdir mening bitta shartimni bajarsa, bazm bo'ladi. Orangizda mening guldonimni yelimlab, tiklab beradigan qiz topilsa, bazm bo'ladi. Buning ustiga mening guldonimni butun qilib bergan o'sha qiz shahzodaning umr yo'ldoshi bo'ladi. Mehmonlar xursand bo'lib jonlanib qolishibdi. Shoh so'zida davom etibdi. Lekin shuni hisobga olingki, guldon yangiday bo'lsin. Birorta ortiqcha parchasi qolmasligi kerak. Birdaniga 100 ta qiz singan guldonni yangiday qilish uchun siniq parchalarni yilimlashga kirishibdi. Hammasi ilhom bilan, ko'zlardan o't chaqnab mehnat qilibdi. Ish oxiriga yetgandan keyin qizlar ko'rsalarki, bir necha siniq parchalar ortib qolibdi.
Qizlar ortiqcha parchalarini yo'qotish uchun nimalarni o'ylamapti deysiz? Ularni loy bilan suvabdilar. Bir parchani boshqaga ichkari tomondan yelimlashibdi. Qolganlarini guldonning pastki tomoniga yashirincha solib qo'yishibdi. Ba'zi parchalarini guldonning tubiga tashlashibdi. Shahzoda shu yo'l bilan qaytadan yig'ilgan guldonni har safar qo'liga olganda aldam qaldam ish qilinganligini aniqlab olaveribdi. Shundan keyin fidoilarning mehnatlariga qattiq achingan holda guldonni sindirar ekanda navbatdagi talabkor ishga kirishar ekan. Ish shunday davom etaveribdi. Nihoyat bir qiz shunday debdi: "Kechiring, ey go'zal shahzoda, men bu guldonni tiklay olmayapman. Qanchalik harakat qilmayin, baribir ortiqcha siniq parchalar qolyapti. Bilasizmi, o'sha siniq parchalar guldonning naqshlariga mutlaqo to'g'ri kelmayapti. Bu qiz ham oldingi dugonalari kabi siniq parchalarni uzoq ko'zdan kechirib chiqibdi. Ularni bir joydan boshqa joyga olib qo'yaveribdi. U hamma siniq parchalarni ishlata olmabdi. Ammo ortiqchalarni yashirmabdi. Shoh bunga shunaqayam xursand bo'libdiki, endi shohning ayyorligini ochsa bo'ladi. Qimmatbaho guldonning siniq parchalariga u sopol parchalarini ham qo'shib qo'ygan ekan. Mana shu qiz o'g'limning umr yo'ldoshi bo'ladi", deb e'lon qilibdi shoh. Shundan keyin bazm boshlanibdi. Mehmonlar chin dildan o'ynab, kulib, xursandchilik qilishibdi. Hamma shohning donoligiga va shahzodaning umr yo'ldoshi go'zalligiga tahsinlar aytishibdi. To'ydan keyin shahzodaning qayliqi shuni bilib olibdi: guldondagi naqshlar shunchaki bezak emas, balki fasohat bilan yozilgan sevgi, sadoqat, rahim shafqat, fidokorlik, umid so'zlari ekan. Sopol idishga esa quyidagi so'zlar bitilgan ekan: hasad, xushomad,